Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda Facebook Live vaqtiga muvofiq bugungi suhbatdoshimiz yoshligimizdan, bolaligimizdan taniymiz bu ijodkorni va bolaligidan mashhur bo'la olgan ijodkor Dostonov Baydullayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Hammasi zo'r, rahmat. Menimcha bugun kayfiyatingiz juda ham yaxshi. Yo, har doim pozitiv kayfiyatda yurishga harakat qilasiz. Endi harakat qilaman albatta. Aha. Albatta harakat qilaman. Undan tashqari jahlingizni chiqarish osonmi, Dostonbek? Oson. Men shu o'zimni kamchiligim ham deb bilaman bir xillarida, sal jahlim tezroq haqiqatan. Shu kamchilikni yo'qotishga harakat qilib yuraman. Aha. Sir bo'lmasa bir kunda nechta to'yga borasiz? Sir bo'lmasa necha marta jahlingiz chiqadi demoqchimisiz dimmi? Endi imkon qadar bilmayman, endi yurtdoshlarimiz yaxshi ko'rib niyat qilib chaqirishsa endi vaqtimiz yetgancha boramizda, chunki endi to'ylarimiz hozirgi kunda soat 7 da boshlab 9 da tugab qolyapti. Demak, tez tugayapti, demak. Ha, oldingi eski to'ylarimizga o'xshab, 11, 12, 1 gacha bo'ladigan to'ylar qolmagan. Shuning uchun endi imkon qadar vaqtimiz yetgancha boramiz. Shu masala gaplar. Qaysi qo'shningiz ko'proq so'rashadi to'yda? Endi juda ham hamma yaxshi ko'rgan qo'shig'im, o'sha biz tomonga bir qarab qo'y. Ko'pincha sog'inib o'tadi umrim, senga yashaydoman. Malikam. Mash qo'shimdan juda ham ko'p so'rashadi. Hozirgi to'ylarda nima aktual deb o'ylaysiz? Nima muhim? Nima muhim? Endi bilmayman, endi har xil odam bor, baribir. Hamma o'ziga yarasha, o'ziga qulay to'y marosimlarini o'tkazishi odat qilishgan hozirgi o'zbeklarimiz. Nima deydi? Yangi o'zbeklarimiz deymizmi? Xullas, endi hamma o'zini sharoitidan kelib chiqqan holatda to'y qilishyapti. Endi baribir o'zbegimizning to'ylariga yetadigani yo'q deb o'ylayman. To'g'ri. Navbat kutishlar borasida nima deysiz? Ko'pchilik navbat ham talashadi, ham kasb. Mana mana shu narsa hozirgi kunda juda ham yaxshi bo'lib qoldi. Jasur, to'g'ri savol berdingiz. Hozirgi kunda yaxshi bo'lib qoldiki, nima tarafi? Hozirgi kunda to'ylarni aynan to'yxona egalari tarafidan va hozirgi kundagi organizatorlarimiz deymiz, tashkilotchilar tarafidan san'atkorlarni taklif qilingandan keyin har birini konsert dasturlariga o'xshab, siz soat 8 da kelasiz. Qancha etasiz masalan? 15 minut etaman. 15 minutdan keyin misol uchun boshqa san'atkor keladi. 15 minutdan keyin boshqa san'atkor keladi. Qilib mana shunaqa navbat qilib qo'yishyapti. O'shaning uchun bizaga ham bu san'atkorlarga juda ham qulayki, o'zimizni vaqtimizni bilib boramiz va o'zimizdan peshqadam ustoz san'atkorlarimiz kelib qolishlari mumkin. O'sha paytda qanaqadir bir-birimiz bilan yomon munosabat bo'lmasdan, "Aka, hozir mana vaqtim ekan, men tushib ketaman, undan keyin sizning vaqtingiz ekan" deyishga hozirgi kunda qulay bo'lib qolgan. Ha, oldingi vaqtlarda hech qanaqa bunaqa vaqt qo'yilmaganligi sababli juda ham ko'p katta san'atkorlarni o'tkazib yuborib, endi hurmatlari bor, kelib qoldirib o'tkazib yuborish kerak degan bir narsalar bilan yosh ijodkorlar chetda qolib ketyotgandik. Aha, tushunarli. Sizni hurmat qilmaydigan san'atkorlarga munosabatingiz qanday? Meni hurmat qilmaydigan san'atkorlarni men to'g'risini aytsam bilmayman. Chunki men barcha san'atkorlarimizni juda ham hurmat qilaman. Hammasi bilan aka-ukadek yaxshi muomala qilib, yaxshi chiroyli gaplashishga harakat qilaman. Endi gapingiz to'g'ri, besh qo'l barobar emas, hammaga birdek yoqmaysiz. Lekin aynan menga kelib, "Sen menga yoqmaysan" degan bir san'atkorni bilmayman. Lekin ayrim paytda buni aytish ham shart emas, yuz ko'zlardan, muomaladan bilsa ham bo'ladi. Yo'q, o'sha yuz ko'rish muomaladan ham bilganlarim bo'lmagan. Hozirgi kungacha shunaqa. Endi bo'lmasin ham iloyim, chunki biz bir joyda ishlaganimizdan keyin iloji boricha bir-birimiz bilan yaxshi munosabatda bo'lganimiz menimcha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Qaysi san'atkorlar bilan kelishmovchiliklar bo'lgan paytlar bo'lgan? Endi san'atkorlar bilan kelishmovchiliklar bo'lib turadi baribir. Endi bitta joyda ishlaymiz, o'sha aytganingizdek galtalashishlar, boshqalar. Mana hozirgi kunda o'shanga aytyapman-ku, yaxshi bo'ldi tashkilotchilarimiz tarafdan shunaqa vaqtma-vaqt qo'yilayotgani. Lekin undan oldin juda ham ko'p san'atkorlar bilan baribir navbat talashish yo boshqa qilish, sizdan oldin kelib sizni hurmat qilmasdan uni navbatimga tushib ketishi, boshqasi. Baribir shu narsalar endi baribir ertasiga kelishib ketiladi. Tushunarli. Birinchi qadamni kim tashlaydi? Kutasizmi yo o'zingiz tashlashga urinasizmi? Har xil. Har xil. O'zi ana mavruti bo'lib qoladi, o'zi gaplashadigan mavrut. O'sha kuni mablag'i bo'lib qoluvdi, uzr, mablag'i bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Malohat Yusupov yozmoqda. Assalomu alaykum Jasurbek va Doston. Dostonbek, malika qo'shingiz kimga atalgan?
Malika qo'shig'im to'g'risini aytsam hech kimga atalmagan. Shu Malika ismli qizlarga va o'zini Malika deb biladigan ayollarimizga va bizni O'zbekistonni ayollari hammasini Malika deb bilamiz. To'g'risini aytsam bu qo'shig'imni ommabop bo'lib ketishini to'g'risini aytsam bilmaganman ham. Nimagaki Malika haqida qo'shiqlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Men ham Malika haqida qo'shiq aytganimda ommaboplashganidan men juda ham xursandman. Shunali Lola Abdullayevaga ko'ra siz kibrli odamsiz. U shunday yozmoqda, juda kibrli odamsiz dedi. Demak, Lolani xafa qilgansiz yoki unga shunday ko'rinasiz? Balkim, yo'q, o'zi bu narsa juda ham ko'p savol bo'lgan menga. Qanaqadir hech kim mensimaydi, hech kim bilan gaplashmaydi. Agar siz mana kibrli inson yoki qanaqadir yomon inson deb bilayotgan bo'lsangiz, albatta kelib men bilan bir suhbatlashib ko'ring. Demak, sizga bu borada ko'p marotaba aytishgan. Bu marot bilmayman, mana ko'rinishim balkim shunaqadir jasur. Bilmadim. Bu haqida o'zgarish ko'rinib ko'rmaganmisiz? Endi o'zga qanaqa o'zgarishim mumkin endi? Bilmayman, men sal jiddiyroq yurganimgim uchunmi ko'chada endi san'atkor ekanman deb hammaga mana qilib kulib yuravermaysiz-ku, shuning uchun bilmayman endi qanaqa yurish kerak. Tushunarli. Boyagi qilig'ingiz Alisher Fayzni eslatdi menga. Assalomu alaykum demoqda Jasur Uzayev sizga. Doston yaxshimisiz demoqda. Jasur Uzayevni taniysiz demoqda. Albatta taniyman. Salomat bo'lsinlar. Men juda ham yaxshiman. Bir paytlar qo'shiq kuylagan Jasur Uzayev. Mana Jasur bey bilan kelamiz, maza qilib sizlar bilan suhbatlashib o'tiramiz. Salomat bo'ling. Salom Doston aka, qanday ishlaringiz a'lomi demoqda Farruh Rasulov sizga. Xudoga shukr, a'lo. Alisher Ismoilov salom yo'llamoqda sizga. O'sha Jaydari Doston Baydullayev, gap yo'q qoyil demoqda Sardor Qul Abdullayev. Qani endi bu tarafiga nima deysiz, Jasurbek o'zingiz? Buni ko'rdingizmi? Hozir yetishyapti, kibrli insonsiz, boshqa. Bunaqa gaplar ham ko'p, bunaqa endi boyiga gap, besh qo'l barobar emas, hammaga birdek yoqmaysiz. Birdek yoqmaysiz, hammaning ko'nglini bir xildek ovla olmaysan. Doston juda ham yaxshi o'kam demoqda Jasur Zayev. Alisher Ismoilov Dostonu demoqda. Salomat bo'ling. Jahlim chiqib ketishi mumkin, unaqa chaqirmang. Dostonu deb chaqirganlar uchun bormadim deyman-ku kinoda o'shanga o'xshab. Albatta hozir. Qo'shiqlari yoqimli demoqda Madina Rizayeva. Savolim, yaqin o'rtada kim bilan duet aytishniyatdasiz? To'g'risini aytsam, mana shu duet borasida ozgina uyalchangroq. Men desam, mubolag'a bo'lmaydimi, adashmagan bo'lamanmi? Masalan, kimgadir men bilan duet eting deyishga qanaqadir xijolat bo'laman. Sizga takliflar bo'lmaydimi? Yo'q, menga takliflar bo'lganda aytganman. Masalan, Iroda Dilroz bilan aytganman, Kaniza bilan aytganman. Kaniza bilan aytilgan duetimga juda ham ko'p gap-so'zlar bo'lgan. Nimaga aynan endi Kaniza yangi chiqib kelayotgan paytlari edi? Nimaga Kaniza bilan aytdingiz, bu yoq edi, sizga to'g'ri kelmaydi degan gaplar ham gapirishgan. Endi menga iltimos qilib keldimi? Odamgarchilik yuzasidan ham mayli. Aytib turaman, menga farqi yo'q. Tushunarli. Aytsangiz kim bilan aytgan bo'lardingiz duet? Aytsam Gulsanam Mamazoitova bilan aytgan bo'lardim. Chunki Gulsanam Mamazoitovani o'zim muxlisiman desam adashmagan bo'lardim. Qaysi qo'shiqlari yoqadi? Hamma qo'shiqlari. Bitta qo'shiqdan aytib bering, ikki qator. Bog'imdagi bir qizil gul. Nimaydi? Nimaldi, so'ndi. Xullas mashaqa shunday. Yo'q, juda ham ashaddiy muxlis emas ekansiz. Yo'q, nega? Yo'q. Hozir endi test so'raganingizga odam nima qilib oldi-da? Tushunarli. Malohat Yusupova, farzandlaringiz nechta va oila siz uchun nima? Oila men uchun muqaddas, hammaga hamma singari. Xo'p, farzandlarim 3 ta. Kattasi o'g'il, o'rtanchasi qiz, eng kichkinasi ham o'g'il. San'atga moyillik qaysi birida sezilyapti, Dostonbek? San'atga moyillik hozircha hech qaysini sizda sezilmayapti. Nimagadir san'atga qiziqishmayapti, bilmadim. Balkim endi sal kattaroq bo'lib, balkim sezilar. Dostonbek, ko'pincha yaqinlaringiz bilan qaysi choyxonada o'tirasizlar demoqda Aziyakobu? Anaqada. Nimaydi? Shu oti esimdan chiqib qolardi shu choyxonada. Xullas kalam o'sha hali Toshmini oldidagi choyxonada ko'pincha o'tiramiz. Shunali Jasur Zayev sodda dil inson deb ta'rif berdi. Laziz Solmetov, kibrni sezmadik lekin yo'g'u kibr demoqda. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Boringlarga shukr, mana shunaqa deb turinglar. Shunali. Nimaga faqat bir xil stilda kuylaysiz demoqda Akmal Mansurov. Bilmayman endi, yo boshqa yo'nalish
bilmiyorum başka yönelişleri. Endi san'atkor u yerdan bu yoqqa yugurib yurish kerak emas deb o'ylayman. Shuning uchun o'zim yo'nalishni tanlab o'sha usulda bir necha xil qo'shib qo'ylash kerak deb o'ylaysiz. Shunaqa deb o'ylayman. Endi har bir san'atkor o'zining yo'nalishi bo'lish kerak-ku, baribir menimcha. Yana bilmadim, balki noto'g'ri fikrlayotgandim. Bir ikki qo'shig'ingiz Abdulla Rajabovnikiga o'xshayapti-da, Abdulla Rajabovning demak qo'shiqlarini yoqtirasiz. Yo'q. Yoki bu qo'shiqlarni yaratuvchi bastakor bitta. Ha, ana mana shu gapingiz to'g'ri. O'shanga Abdulla Rajabovni qo'shiqlari yoqmaydi emas, yoqadi, hammasi yoqadi. Nimagaki, bizning bastakorimiz bir edi. Hozirgi kunda endi boshqa bastakorlarga yozdiryapmiz. Hozirgi kunda endi menimcha raznobrazie bor. Aha, har xillik, turfa xillik. Baribir endi bitta bir inson bitta ishni qayta-qayta qilgandan keyin baribir bir-biriga o'xshab ketar ekan. Halim Latipov yozmoqda, bir savolim bor. Tojikistondan qaysi ustozlarni taniysiz? Va ozgina xirgoya qilib bersinlar, albatta kutyapman. Yo, tojikcha qo'shiqlarni to'g'risi bilmayman. Tojikcha qo'shiq ijro etib bera olmayman. Tojikistonlik xonandalarni kimlarni yoqtirasiz? Tojikistonlik xonandalarda Shabnam Surayyoni bilaman. Keyin haligi ustozimiz Daler Nazarov. Yo. Hozir nomlarini eslamadim, to'g'risi. Ming bor. Xivada qachon konsert berasiz, Alisher Ismoilov? Taklif qilsangiz, albatta borib beramiz. Endi tashkilotchilar taklifini kutamiz-da, albatta biz endi o'zimizdan o'zimiz borib konsert bera olmaymiz. Tushunarli. Menga yoqadi, lekin Kaniza bilan aytgan duetingiz demoqda, Madina. Yo, duet yomon chiqmagan. Aha. Dilbarot Ikrom yozmoqda, siz yoshlikni yodga solasiz. Juda yaxshi inson, omad va muvaffaqiyatlar akadim. Rahmat, salomat bo'ling, umid uzoq bo'lsin. Aha. Yunusobodda ko'p ko'ramiz sizni dedi Ulug'bek Adilov. Yunusobodlikman deyman o'zi. Yunusobodda turaman, Yunusobodda yashayman. O'sha yerda katta bo'lganman. Shuning uchun Yunusobodda ko'p ko'rasiz. Tushunarli. Allohim o'z panohida asrasin sizni va oilangizni demoqda Nelli. Rahmat. San'atingizga ko'z tegmasa ilohim deb qo'shimcha qildi. Salomat bo'ling. Malakat Yusupova, Doston, ya tebe lyublyu, uvazhayu. Molodets, zhelayu udachi. Jasad, ty super, tebe kuz. Спасибо, Малахатхон. Рахмат. Устоз узбек санаткорлардан чи демоқта Халим Латипов. А Муродбек Жорабек, Муродов Жорабек демоқта Халим Латипов. Жорабек Муродов. Жорабек Муродов ҳалиги оғиллари ҳам бор. Ҳозир ана Сардор Раҳимхон билан ҳалиги бир дўст ҳақида ҳам қўшиқ ижро этиб чиқди. Энди биз ёшлигимиздан Жорабек Муродов билан Жонибек Муродов. Ha, Jonibek Murodov o'g'illari. Biz Jorabek Murodovni yaxshi taniganmiz, bilganmiz. Chunki meni dadamlar bilan ko'p ham suhbat bo'lishgan, ular ko'p uchrashib turishardi. Undan tashqari Toshkentda ham mana Istiqlol san'at saroyimizda o'sha Drujba Narodov bo'lgan paytida va o'sha bolalik paytimda dadamlarni oldilarida yurganimda juda ham ko'p ko'rganman va ham suhbat bo'lganman. Izzatilla Ibragimov O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist yozmoqda. Ey, o'zingizlar hormaylar, juda ham oqko'ngil olijanob ukamiz Dostonbek. Jasur Hamrayev Facebook streamlariga xush kelibsiz. Ijodiy muvaffaqiyatlar tilayman demoqda. Assalomu alaykum. Izzat aka, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Xo'ja guruhini qaysi qo'shiqlarni yoqtirasiz? Xo'ja guruhini mana hozirgi qo'shiqlarni ham ko'p eshitib yuribmiz lekin. Qayg'u degan bir qo'shiq aytiray-yu. Yaxshi chiqdi. Okay, omad tilayman sizga ham. Sog' bo'ling. Tushunarli. Doston Ubaydullayevda yulduzlik kasalligi qanchalik baland demoqda Dilrabo Saydullayeva. Yo'q, menimcha unaqa narsa yo'q. Baribir chalingansiz-ku, qachondan? Yo'q, chalinmaganman. Men qachon chalaman? Yo'q, tan olmayman. Nimaga? Nimaga tan olaman? Qachon men? Men sizga yulduzlik kasal zvezda berganmanmi sizga? Yo'q, menga emas. Masalan, bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zga aytishmaganman, sen yulduzlik kasalligiga chalingansan. Yo'q. Aytishmagan. Yo'q, bo'ynimga ham olmayman buni, chunki men yulduzlik kasalligi uchramaganman. Nahotki, hammasi oson o'tgan. Nahot, moshki bo'lsa ham bo'ladi, jan nahotki bo'lmasa. Yo'q, to'g'ri bo'lmagan. Bolalik davrlarida, o'smirlik davrlarida axir men Dostonbek Ubaydullayevman. Yo'q. Degan tushunchalar bo'lmagan. Narsalar bo'lmagan, lekin bir narsa bo'lganki, mana hozirgi paytda endi men katta yoshli odam bo'lib qolganligim uchun endi hali ham yoshman, chunki bola emasman-da. Bolaligimda odam yur bozorga yo o'tib-o'tga borib kelamizsan, borgim kelmasdi. Nimagaki? Hamma ko'rib, voy shirin bolam deb uf urardi. O'sha narsa yoqmasdi, o'shanga bozorlarga bormasdim. Kam bo'lardi. Tushunadi. Mana yulduzlik kasalligi. Yo, endi yulduzlik emas u. Bolalik. Anaqa-da, bolalikda u. Bolalikning o'ziga xos injiqliklari. Do'stik privet demoqda sizga Murodilla Abdullayev. Salomat bo'ling. Odatda qanday laqab qo'yishgan do'stlaringiz sizga yoshligingizda va hozirgi paytda kim nima deb chaqiradi? Bilmayman, men hech kim laqab qo'ymagan. Shu hozirgi
Men onu tanımadım. Otlardan, belki otlarını kıskartıp yazgın bozuna gelin. Kupınca dostik deyişedi. Dostik, bana demek bilgeler yazgın. Peki dadaş deyişedi. Dadaş kan deyişedi, bana özge fasıl hakkı. Bunu Sarvar Rahmat Hocaev kupınca. Dadaş, ukem yakışım sen deyildi, harda. New York'tan sizge Muhiddin Karim salam yollamakta, icatlarınızı gomattıladı. Şokruh Mama Canov, salam, tengelik bolalar, kays kışlakta olin gelinler soramakta. Tengeli bolalar, mana maşe jüdeyim bir spor ney yapıyoruz. Bahske jüdeyim kub ana kabuladı. Halıge perivalda vadiyi ki turşte tenge taptı diyeceğim kışla bu. O şey yazını aldı da her bir mana teni diyeceğim bir dostlarım ota diyeceğim bu se. O yerde jüdeyim kette bahs bolar ki. Tengeli bolalar firim ama maşe tenge taptı kışla adı olmuyor. Yok. Ben mana hazır cesur hamraif layıklarda bir sırna açmakçı mı? Gera oynamayla bahs bağlamayla hiç kaçı. O çarva tarafta, maşı Bostonluk, özümüzü çarva taraflarda alınca, o yerde alınmaya. Şunlarla, bolalıkta sizin sevimli filminiz kaysa bolardı? Mesela bizde Şumbala yada. Ben hazır geçen Şumbala'nı yakış görme. Hop, Suyunçini yakış görme, Keliller Kozgalan'ını yakış görme. Aynen Keliller Kozgalan'daki o şey kazandı oturduğun yigit. Katta bo'lganlarda men bilan Tangalay bolalar filmida o'sha shlyapada yuradigan yigit men bilan o'ynagan. Juda ham ko'p endi hali Rossiya filmlaridan Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi. Yana boshqa ana Shurik, Murik, mana shunaqa kinolarni haligacha sevib ko'raman. Shu kunlarda ham qachon bu qachon oxirgi marta o'zingiz ishtirokingizdagi filmni tomosha qildingiz o'sha bolalikdagi? Mana shuni kecha milliy telekanaldan Tangalay bolalar filmini qo'yishgan ekan. Haqiqatan ham xizmatdan kech keluvdim. Yarimiga borib qolgan ekan, farzandlarim ko'rib o'tirishgan ekan. Farzandlaringiz ko'ryapti? Ha, zovlar nima dedi? Mana mashindan Jasur shu gapni ham gapirib o'tib ketishim kerak, aziz yurtdoshlar. Bu filmda o'ynaganimda mag'rurlanadigan tarafim shu farzandlarim otasini yoshligini ko'ra olishi. Mana qarang, tarixni siz bolaligingizda yaratdingiz, u esa farzandlaringizga asqotyapti. Va ular nimalar deyishdi? Ular ijroingizni qanday baholashdi farzandlaringiz? Hozir eng katta o'g'lim 12 yosh. 12 yosh. Ha, aynan o'sha Tangalay bolalarda o'ynagan yuzimga o'xshab qolgan hozirgi kunda. Men u yerda juda ham kichkina bo'lsam ham. Hali kichkina o'g'lim 2.5 yosh. Endi tili chiqyapti. Men kelib o'g'li kichkina o'g'limga aytayapman. Oğlum, ada çıkıvattı ana, korvasa mı? Ada çıkıvattı desem. Yo, adamas o. O aka deydi. Akasiga o'xshatdi mana. Ben aytdim, aka dedim. Şuna kadar, ne deysen? Kenjangiz bilan gaplashgan. Kenjangim endi bilmaydi hali. Hali nimasi bo'lmaydi. Va sizga u qanday xotiratlarni eslatadi? O'sha ijroingiz. Jasurbek, u paytlarda bitta narsani eslatadiki, menga u film bor paytda syomka jarayonlarida mani rahmatli onam men bilan birga edi. Rahmatli onamni juda ham ko'p eslayman. Hozirgi haqiqatda aytib aytadigan bo'lsam, mani xolalarim, tog'alarim, amakilarim mana shu film qaysidir kanalda ketdi deguncha yig'lab telefon qilishadi. Biz uchun bu Tangalay bolalar filmi bizning oilamiz uchun, oilamiz a'zolari uchun tragediyaga aylangan, nimagaki haligi onajon ona deb hali avtobuslarni ketidan quvlab yurishlarim, xolam telefon qilib, voy bolam rasa yig'ladim ko'rib filmni. O'zingni onangni qidirganday bo'lding. Deb aytishadi. Endi hozirgi kunda onam ko'proq eslayman shu filmni. Tushunarli. Bolalikda doston nimalarni orzu qilardi? Hamma bolalar singari lyotchik bo'lgim keladi. Uchuvchi bo'lgim keladi. Uchuvchi bo'lgim keladi. Hozirgi kunda eng katta o'g'limni uchuvchilikka tayyorlayapman, bilmayman endi unga qiziqadimi yo'qmi. Uchuvchilikka tayyorlasam yaxshi bo'lardi. Tushunarli. Hecham orzingizni real bo'lmasa-da, orzingizga yaqinlashishga urinib ko'rmadingizmi? Bir o'sha samolyotga chiqib, uchuvchilar o'rindig'idan joy olishga o'tirganman. O'tirganman va birga shunaqa vaqtlar ham bo'lganki, birgalikda qo'ngan paytlarim ham bo'lgan. Birgalikda qo'ngan. Birgalikda o'sha qo'nish jarayonlarini tomosha qilganman. Aynan o'sha uchuvchilar xonasida. Mazza qilganmisiz? Juda mazza qilganman. Osmonda uchish sizga nimalarnidir anglatadimi bir falsafiy tomondan? Endi hech narsani anglatmaydi-yu, lekin masalan osmondasi bir ijodkorlik ilhom bermaydimi osmonda uchish? Mazza qilaman samolyotda uchsam nimagadir. Bilmayman. Eng uzoq uchgan soatingiz qancha bo'ldi? Eng uzoq uchgan soatim 16 soat. Qayerga boraman? Xaynanga.
Xaynonga borgan, Xitoy tomonga. Xitoy tomonga. Tushunarli. Rabi Akram, assalomu alaykum demoqda sizga. Assalomu alaykum. Abbos Boynazarov salom yo'lladi sizga. Assalomu alaykum. Rustam aka haqida gapirilganda faqir hissa paydo bo'ladimi demoqda Jasur Uzayev, juda ham jo'n savol. Albatta. Rustam Ubaydullayev deganda u mani ustozoda san'atkor deyishadi. Ustozoda deganiki bir qo'shiqchini yonidagi shogirdi emas, qondan qonga singigan san'atkorlar, ustozoda san'atkor deyishadi. Shu men adamlar san'atkor bo'lganligim uchun, tog'alarim, dodam, buvam san'atkorlar oilasida katta bo'lganligim uchun mana men birinchi ustozlarim sifatida dodalarimni va dadamni ko'raman. Shuning uchun faxr bilan aytishim mumkinki, hozirgi kunda hozir eslab o'tdik, mana onamni xudo rahmat qilsin, o'tib ketganlar. Ham ona, ham ota, ham ustozim sifatida men dadamni juda ham hurmat qilaman va faxr bilan aytaman. Rustam Ubaydullayev degan so'zni aytganimda mazza qilaman. Tushunarli. Dadangizga, dadangizning tug'ilgan kunida nima sovg'a qildingiz oxirgi paytda? Oxirgi sovg'a, endi kattaroq qilgan narsam, bilmayman endi. Qanaqa? Katta televizor sovg'a qildim. Bularning orzusi edimi? Katta televizor? Yo, endi u orzuga kirmaydi-yu, endi o'sha katta televizor ko'rsinlar mazza qilib degan holatda. Oxirgi, demak, o'zingizdan chiqqan. Men oxirgi anaqani aytmayapman-da endi. Sovg'alardan biri bo'lishmadi. Jasurbek Haydarchikagadan yozmoq. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar, xayrli kech dedi. Assalomu alaykum. Assalom. Nabi Nabiyev yozmoqda. Salom Nyu-Yorkdan, sog' salomatlik sizlarga. Sog'liq salomatlik sizlarga demoqda. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'lingiz. Qaysi chet el mamlakatlariga sayohat qilishni xohlar edingiz demoqda Madina Rizayeva. Chet el mamlakatlari hammasiga. To'g'risini aytsam, hammasiga borgim keladi. Endi hozir bizlar keling sanab o'tamiz. Qayerlarda bo'ldingiz? Demak, bu Birlashgan Arab Amirliklari, meni bilishimcha. Ha, Dubay, Malayziya, Turkiya, yana qatlarga bor, Hainan, o'sha Xitoy davlatlariga, yana qatlarga bor, Singapur, yana qatlarga bor. Boshqa taraflar, o'sha endi bizani san'at to'g'risini aytaman, san'atkorlarga to'g'ri keladigan taraf shu issiq davlatlarga borish. Tushunarli. Birinchi nima ish bilan mashg'ul bo'lasiz? Mana biron xorijga chiqdingiz, biron mamlakatdasiz, boshqa bir mamlakatda. Cho'milaman. Birinchi qiladigan ishingiz. Cho'milaman, mazza qilaman. Ha. Undan tashqari, biz san'atkorlar qayerga bormaylik, qayerda yurmaylik, bizni baribir kimdir taniydi. O'zbekistonda demoqchiman. Misol uchun bir kafega kirib o'tirsangiz ham, ayoqda bir gap qo'yotgan xotin, to'g'risini aytish kerak-ku. Gap qo'yotgan xotinlar o'tirsa, "Ey, bolam, yaxshimisiz, tuzumisiz?" deb. Tekis o'tirib, ovqatni tekis yeb, chiqib ketishingiz kerak. Sizdan boshqa insonlar balkim to'polon qilishayotgandir, lekin biz shu ishni qila olmaymizki, haligi san'atkor bolamiz sal nima ekan, to'polonchiroq ekan degan gapdan qo'rqamiz. A chet elga borsak, biz ham oddiy odammiz. Mana eng meni mazza qiladigan narsam, chet elda bizni hech kim tanimasdi. Mazza qilib oddiy o'sha yerda oddiy fuqaroda yuramiz, mazza qilib. Baribir taniydiganlar. Yo, taniydigan o'zbek do'stlarimiz bor. O'zbeklarimiz butun davlatlarimizni qamrab tashlashgan-ku. Albatta, planetaning har nuqtasida bor bu millatdoshlarimiz va ularga omad va qayerda bo'lishlaridan qat'i nazar, sog'-salomat bo'lishsin. Surab Bahodir fikrini aytaman. O'zbekistonning xushchaqchaq, suhbatlashgan yuzda kulgisi bor, mehrli aktyori va qo'shiqchisi demoqda. Rahmat. Rahmat. Jasurbek Haydar Chikagodan so'ramoqda. Hayotda nimalarni qadrlaysiz? Hayotda sog'lig'ini qadrlayman. Otamni juda ham qattiq qadrlayman va oilamni. Tushunarli. Moskvada konsert berish niyatingiz bormi demoqda Nelli. Yana o'sha gap. Tashkilotchilar tarafdan taklif bo'ladigan bo'lsa, niyatimiz bor, albatta. Tushunarli. Alisher Ismoilov bir necha marta so'ramoqdan, menimcha eshitmagan. Xivada qachon konsert berasiz? Ha, hozirgi gap yana tashkilotchilar tarafdan Xivaga bizni konsert dasturimizni tashkillashtirishsa, bizni taklif qilishsa, jon deb boramiz. Tushunarli. Demak, Davron Xotam yozmoqda. Doston Ubaydullayev bilan tengdoshmiz. Kichkinaligidan havas bilan ko'rardik televizorda. Hozirgi Doston Ubaydullayevning mashhurligi o'sha Dostonning yutug'i ortidan deb o'ylayman. Rahmat. Sizning fikringiz qanday? Albatta, o'sha boya eslab o'tdik, Tangari bolalar filmidan keyin juda ham mashhurlik katta bo'lgan. O'shani ketidan hozirgi kungacha mana hozirgi kungacha men bitta narsaga mazza qilamanki, hali ham o'sha tulpor biz tomonga bir qarab qo'y qo'shiqlari, o'sha filmda aytilgan qo'shiqlar bo'lsa ham hozirgi kungacha yashayapti. Filmga mana 27 yilmi?
27 yil to'rvatdi. Qarang, 27 yildan beri yashayotgan film. Hozirgi filmlar 3 oydan nariga o'tmayapti aslida, qarang. Undan tashqari yangi filmlarni boshqacha ishlashganda baribir. Balkim endi qo'shig'i ham shu bilan birgalikda yashayotgandan juda ham xursandman. Shu joyda bitta shu yana bir yashayotganiga bir misol qilib eslatib qo'yilish qo'shig'i. Biz tomonga bir qarab qo'ydan bir ikki. Seni yayratar diyorim. Sadag'ang bo'lay nigorim. Qarashing meni madorim biz tomonga bir qarab qo'y biz tomonga bir qarab qo'y yaxshi tomonga qarab qo'yinglar Izzat aka Ibragimov iloji bo'lsa bir eshitaylik jonli edi mana aka mana hurmatingiz bor so'ramasingizdan yetib qo'ydim ular boshqa qo'shiq so'ragan ekan unga hozir o'tamiz mana qarang hozir kuylab berdingiz demak ikki qatorgina jonli bo'lsa-da lekin biz bilamizki ko'proq fonogrammada kuylaydi. Ya endi to'g'ri kelgan joyda jonli ham ijro etishimiz mumkin, lekin so'nggi marta qachon jonli kuyladingiz? Faqat aldamang. So'nggi marta bir oy oldim. Bir oy oldim. Men o'yladim 1-2 yil oldim. Yo'q, bir oy oldim. Haligi MTV show ko'rsatuvida biz bilan birga ishlaydigan xonanda yigit kasal bo'lib qolganligi sababli oxirgi qo'shiqni aytish kerak bo'lib qoldi. O'zim ijro etib beraman. Aha, boy suhbatdan efirdan oldin aytdingiz, MTV kanalda ham faoliyat yuritayapman. Xodim sifatida. Xodim sifatida, boshlovchi sifatida. Aha, oylik olasizmi? Yo'q, oylik olmayman. Aha, chunki tekin reklama, oylik shart. Tekin reklama, ha. Yo'qadimi? Demak, boshlovchilik qanday sizdan? Boshlovchilik mahoratini qanday sezyapsiz o'zingiz? Boshlovchilikka da'vogarligim yo'q, men boshlovchi emasman. Lekin muxlislarimiz tarafdan misol uchun hozirgi kunda yomon anaqalarni eshitayotganim yo'q. Yaxshi olib boryapsiz. Yoqadi ko'rsatuvingizlar. Biz har kuni tomosha qilamiz degan insonlarni ko'p eshitaman. Men bundan juda ham xursandman. Nima MTV shouni tomosha qilish uchun 3 ta sababni sanab o'ting. MTV shouni ko'rish uchun birinchi sababi bu yulduzlar bilan suhbat. Ikkinchi sababi buni shouligi. Uchinchi sababi o'sha yerdagi yaxshi bir o'yinlar va kirishimizdan keyin O'zbekiston haqida, yurtimiz haqida va dunyoda bo'lib o'tayotgan qanaqadir bir yangiliklarni o'qib o'tamiz. Tushunarli. Izzat aka Ibragimov yozdi. Rustam aka Ubaydullayevga, ya'ni otajoningizga atab qo'shib qo'ylab, hammani ta'sirlantirib yig'latgan edingiz 3-4 yil oldin. Juda zo'r sovg'a bo'lgan o'sha qo'shiq sovg'asi demoqda. Otajon qo'shig'ini iloji bo'lsa bir eshitaylik jonli tarzda deb mana hamkasbingiz so'ramoqda. So'zlaringiz jonimga madad, otajonimsiz. Suyangan tog'im abad, otajonimsiz. So'zlaringiz jonimga madad, otajonimsiz. Suyangan tog'im abad, otajonimsiz. Shunaqa ekan. Qo'shig'im. Otangiz umrlari uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsinlar iloyim. Tokiodan salom. Eng zo'r streamlardan biri bo'lyapti deb qo'shimcha qildi Alisher Darvish. Rahmat kattakon. Doston aka, san'atdan tashqari yana qaysi sohada ish olib borasiz deb otam Muqiddin Karimov? Mana endi u ham san'at sohasiga kiradi-yu, baribir boshlovchilik ham. Boshlovchilik qilib ko'ryapman. Lekin da'vogarligim yo'q, men xonandaman baribir. Balki bir restoran qayta o'chi. Yo'q, unaqa narsalarga aralashib ko'rmaganman, to'g'risi. Qo'shimcha daromadim yo'q, misol uchun mebelmi yo boshqami bunaqa narsalarga. Nima asosiy daromad manbangiz bu to'ydan? To'ydan. Alisher Ismoilov yozmoqda, o'sha kinoni qayta ishlashganda yana o'ynarmidingiz nima? Albatta o'ynardim. Yana o'ynardingiz. Qaysi rolda? O'sha doston rolini. Doston rolini. Kichkina bo'lib qolganimda-da, albatta. Yo'q, endi hozirgi. Ha, hozirmi? Remake qilganda. Qaysi rol sizga mos tushishi mumkin? Nortoy rolida. Qizlaringizdan yugurib yuradigan Nortoy bormi? O'shani o'ylardim. Aha, tushunarli. Dostonu demoqchi yana Alisher Ismoilov sizga. Salomat bo'ling. Tushunarli. Nima qarang, bolaligingizda tez-tez biz sizni kinolarda ko'rdik va o'shanda mehrimiz tushdi sizga va shundan beri elimiz sizni ardoqlaydi. Qarang, xalq muhabbatida qancha gap bor. Rahmat. Xalqqa bir chimdim mehri sizga mashhurlik ulashadi. Xalqqa bir chimdim puli sizni
boy qiladi. Agar tomonida aytadigan bo'lsak, to'g'ri. Bunday xalq uchun doimo ta'zim qilsak, bir-bir xizmat qilsak kam. Gapingizga qo'shilaman. Va shu o'rinda aytmoqchiman, shu muxlislar qadriga yetmayotganlar ham talaydi. O'zingiz bu borada qandaysiz? Birovning dilini ranjitib qo'ysangiz, ya'ni muxlisingizni kimdir dastsa so'raydi, kimdir suratga shoshasiz, to'g'ri, har xil vaziyat bo'ladi. Biroq dilini bilmasa ortib qo'ysangiz, qanday yo'l tutasiz? Endi yana boyiga gapga qaytaman, besh qo'l baravar emas, hammaga birdek yoqolmaysiz, hammani birdek ko'ynini obolmaydi bu hayotda. Haqiqatdan ham o'sha shoshilayotgan paytda kimdir dastxat so'rab qoladi yo boshqa qilib qoladi, haligi bo'ldi qochinglar deb haydab yuborilgan joylari bo'lgan, misol uchun yonimizdagi hamkasalarimiz tarafdan, misol uchun yonimizdagi bolalar. Endi o'sha paytda aynan men haydab yuborgan bo'lmayman, o'sha jarayonda o'sha yerda o'sha qo'l qo'yish yoki rasmga tushish mumkin emas joylar bo'lib qoladi. Militsiya xodimlari tarafdan chetga olib tashlaydigan paytlar bo'ladi, shunaqa paytlar. Endi men bitta yo'lni qilmoqchiman hozir. Aynan sizni loyihangizdan foydalangan holatda mashinaqangi bir muxlislarimizni qo'yimni agar og'ritib qo'ygan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Juda ham ming bor uzr. Dono ish, dono yo'l tutdingiz hozir. Salomat. Yakkaxon konsert qo'yish niyatingiz bormi demoqda Marjina? Bir marta Yakkaxon konsert qo'ydim 2014 yilda Istiqlol san'at saroyida. Sog'inib o'tadi umrim deb nomladik. Yaxshi bo'ldi, lekin undan keyin ozgina dam olishga qaror qildim. Endi har bir san'atkor borki Yakkaxon konsert qo'ygisi keladi. To'g'ri. Lekin men bitta narsani aytamanki, har yili bergim kelmaydi, chunki yildan yilga kelish, vaqt kelishi juda ham oson-da. Vaqt tez o'tib ketadi. Unga tayyorgarlik. Baribir men o'ylashimcha san'atkor 1 yil dam olib bersa, menimcha juda ham yaxshi bo'ladi. Bilmadim, yana endi bu mening fikrim albatta. Balkim talab yo'qdir, nima deb o'ylaysiz? Masalan, 2 xil, hozir bir necha xil san'atkorlar bor-da, konsert dasturi bilan. To'g'ri. Har yili beradiganlar bor va dam olib beradiganlar bor. Dam olib beradiganlar. Bu gapingizga qo'shilaman. Haqiqatdan ham san'atkorni nima desam bo'ladi? O'zi ham his qilish kerak-da buni. Misol uchun, men shuni his qilaman. Haqiqatdan. O'zi rostakasim ham aytganingizdek, har konsert bermasangiz bo'lmaydigan talab bo'ladigan vaqti bo'ladi, o'zi keladi. Lekin menda hali shu narsani sezmayman. O'shanaqani sezganimda balki men ham har yili konsert berishga o'tarman. Tushunarli. 1 yilda nechta qo'shiq yaratasiz? 1 yilda uzog'i bilan 5ta. Uzog'i bilan 5. Uzog'i bilan, lekin men anu chertib tanlash bir 7 o'lcha bir kesadigan odatim bor. Shuning uchun bir xillarda 3ta ham 1 yilda. Klipnichi har 2 yilda yaratasiz? Yo'q, o'sha 3ta qo'shiq chiqsa, 3tasiga ham klip olinadi. Qaysi klipingiz eng mashhur bo'lgan? Sir bo'lmasa. Endi bilmayman, uni muxlislar bilishadi. Endi men bir narsa deyolmayman. Endi men bu klipim zo'r bo'lgan desam, o'zingiz qaysi klipingiz unda juda yaxshi yoqadi? Malikam qo'shig'iga olingan klipim juda ham yoqadi. Yaxshi olingan. Yodgor Nosirov tarafdan. Keyin Nozikkina nozli yor degan bir qo'shig'im bor edi. U yaxshi olingan. Keyin mana oxirgi sen uchun degan bir tarona yozdik. Shukrullo Isroilov, u hech qachon mening ijodimda bo'lmagan bir narsa bo'ldi. Odamlarga yaxshi yoqdi. Hazil nomus klip oldik. Menimcha xalqimizga yoqdi bu. Shu Shukrullo Isroilov yaxshi inson. Insoniy jihatlarini shaxsan men ham qadrlayman. Shukrullo Isroilovni ijodiga qaytarishda qiziqasiz. Shukrullo Isroilovni uni hazillar sizni kuldira oladimi? Albatta kuldira oladi. Kim ko'proq kuldiradi? Avazoxinmi, Shukrullo Isroilovmi? To'g'risini aytsam, Avazoxinni bitta ham konsertini ko'rmaganman. Men ham. Bitta ham konsertini ko'rmaganman. Lekin haligi Facebookda, Instagramda o'sha qisqa nimalar qo'yiladi-yu, konsertdan olingan lavhalar qo'yiladi, o'shalarda ko'rganman. San'atkorga ijodlariga omad tilayman. Men ularni kamsitish nimam yo'q, lekin Shukrullo Isroilov baribir ustoz san'atkor bo'ldilar hozirgi kunda desam mubolag'a bo'lmaydi va ularning ijodlarini ham chetga surib qo'ygan holatda, o'zingiz aytib o'tganingizdek, insoniylik nimalarini juda ham hurmat qilaman, jihatlarini va men akam deganman.
Aha, sizni tez-tez Abdurashid Yo'ldosh bilan uchratamiz. U yaqin do'stingizmi? Ha, yaqin akam. Okay. Ham do'stim, ham. Unga qay darajada ishonasiz? O'zimga ishonganda. Aha, otangizga aytmaydigan gaplarni unga aytishingiz mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Keyin Muzaffar Abdazim bilan ham juda yaxshi aka ukaman. Aha. Bularga ham sirlarimni aytishim mumkin bo'ladigan darajada akalarim ikkalovi ham. Mana hozir ham konsert 29-30 noyabr kunlari konsert beryaptilar Abdurashid Yo'ldoshim. Shu hozir studiyada yangi ashula yozayotgan ekanlar, o'shatdan kelyapman hozir. Aynan. Tushunarli. Demak, birinchi qatorda o'tirasiz, mana qilib akangizni konsert. Yo, birinchi qatorda o'tirmayman. U bu xizmat sahna ortida o'tiraman. Ha, sahna orqasida o'tiraman. Nima xizmatlar deb yonlariga bir bor ko'nglarni olib qo'ydim. Necha yildan beri do'stsiz Abdurashid Yo'ldoshim? 2010 yildan beri ekan. 2007 yillardan, 2006-2007 yillardan aka-uka bo'lib qolganman. Aha, unga qachondan beri ishona boshladingiz? Unga mana shu 1-2 yildan keyin darrov ishonganman. 1 yil davomida qanaqa insonlar, juda ham xokisor insonlar bo'lgan. Nima sabab bo'ldi? Qandaydir voqea sabab bo'ladi-da. O'zingizdan o'zingiz birovga ishonib keta olmaysiz odatda. Nima sabab bo'ldi? Bilmayman sababini to'g'risi. Shunchaki ishondingiz? Shunchaki ishondim. Yaxshi odamliklarni bilib, suhbatlashib, gaplashib, ularning ichki dunyolarini bilganimdan keyin ularning oilalariga biz bordi keldi qilib turamiz. Shundan keyin ishondim, bilmayman. Nimagaligini ham bilmayman, to'g'risini aytsam. Shunchaki yaxshi inson sifatida ishonaman akamizga. Tashqaridan qarab o'zingizga necha baho berasiz demoqda Anvar Sultonov? Tashqari 5 baho beraman, nima deganingiz u? Albatta bu hazil. Endi tashqaridan qarab bilmayman, men bu o'zimga o'zim baho bera olmayman. Bu sizlarning qo'lingizda hammasi. Azar ish turgan bo'lsangiz, hozir baholarni kutib qolamiz. Demak, shkalamiz 10 ballik shkala. 10 ballik shkala bo'yicha Doston Ubaydullayev ijodiga necha baho berasizlar? Nima baholarni o'qib beraman. Salom Doston aka, ijodingizga omad demoqda Murod O'z. Salomat bo'ling. İsrail'den, İsrail devletinden sizga alangali salom yo'llamoqda Fayz Ilhomov. Salomat bo'ling, sog'sam. Bolalikka qaytishni xohlaysizmi demoqda Alisher Ismoilov. Bolalikka qaytish xohlaysizmi? Bitta narsa uchun xohlayman, shu boy aytganimdek, onamni ko'rish uchun xohlardim. Juda ham yaxshi javob. Boshqa narsa uchun emas. Juda ham yaxshi javob. Sizdek insonni dunyoga keltirib voyaga yetkazgan ona joningizga hamda padar buzurgvoringizga ta'zimdaman Doston aka, umrlar ziyoda bo'lsin. Rohatingizni ko'rishni iloyim. Demak, Nelli ham Isroildan salom yo'llamoqda. Alangali salom dedi. Nelli ham umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'linglar. Rahmat. Demak, Hasan Ismoil. Jasur aka, nega mening savolimni o'qimadingiz? Men o'qimaysizman, qarayman, shaqa emas deydi. Shunda emas deydi Jasur aka. Hasan Ismoil, qaytadan savolingizni yozishingiz mumkin. O'qib beramiz. Shogirdlaringiz bormi demoqda Mansur Oripov? Shogirdlarim bor. Mana Dilshod Xoliqov degan shogirdim bor. Davron Sheraliyev degan shogirdim mana hozirgi kunda O'zbek konsert nimasida faoliyat yuritibdi. Va qo'shiqlar ham ijro etib turadi. Aynan 2014 yilda berilgan konsertda o'sha Davron Sheraliyev shogirdim va taqdim qilgan edik bir qo'shig'ini. Hozircha shu ikkita shogirdim bor. Endi shular ko'rinmayapti. Dostonbek, qani ular? Sekin-sekin ko'rinishadi endi-endi-da. Hozirgi kunda raqobat kuchli, azizlar. U shou biznes haqiqatda biznesga aylangan. Shuning uchun tushunarli, hamma joyda ursir va talashish. Raqobat uchun kim bilandir yoqalashganmisiz yoki yo'q? Yo'q, yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Hech kim bilan yoqalashmaganman. Ko'pchilik yoqalashganda. Yo'q, men yoqalashmadim deb eshitib qolganmiz. Ursurlar haqida tez-tez quloqqa chalinadi. San'at maydonida xuddi joy yetmayotgandek, lekin joy juda ham katta, karvon ko'prisi qilib bo'lak deganlardek. To'g'ri. Buni tushungan bor, tushunmagan bor. To'g'ri. Talashadi. Assalomu alaykum, xayrli kech demoqda Azizbek Ermatov. Muhiddin Karimov, hayotingizdagi eng qiziq esda qolarli voqea qaysi demoqda? Haqiqatan qani? Eng qiziq esda qolarli voqea. Voy qiziq voqealar rasa ko'p. Shuni eslab turasiz, baribir aytib berasiz bizga. Islomali 11 ball berdi sizga. Islomali qarang, baribir MTV Milliy TV'da ishlagani uchun ham Islomali o'zimgilarga bo'lsin degan, yana bir ball ham qo'shib berdi, shkaladan oshib ketdi. Farroq Ahmedov 10 ball bermoqda. Laziz Solmetov ham 11 ball. Qarindoshingiz yo qo'shningiz Laziz? Laziz?
من بگمیم من کم نگم دارست اینجا علشه اسمایل سیزگه اون بال برده اتبیک عبدالوکیدف هم اون بال برده رحمت کتاگا عمریل اوزا باسه ازت اللای براگیموف اونه اونگی کپایتر بال برده رحمت ازت اکه هم کسمه کل مقته ازت اکه رحمت جهانگر ماما جانف اون یانگه پلیسلی هم خوشه برده ایجاد انگیزگه ایجاد خوشه برسن در قرنگ دمک iPhone'ning 10 ham juda ko'pchilikni qiziqtirib qo'ygandi. Mana 10 10 10 trendga ko'tarildi. 10 deb qo'yish trendda. Demak, balli ham 10 deb berishmoqda. Hech kim 9 8 ga tushkisi yo'q nimaganda. To'ppa to'g'ri. Lekin iPhone'ning 10 sal qimmatroq ekanda. Qimmatroq. Bu ham hamma qimmatiga o'xshayapti hozir. Demak, Anvar Sultonov yozmoqda. Jahongir Otajonov, Muhammad, Zohid, Ozodbek shu darajada etingsiz ham. Lekin 7 baho. Pastda anavi adashib chiqib qolganlar demoqda. Ha, demak undan pastda adashib chiqib qolganlar. Sizga mana 7 baho bermoqchi. Salomat bo'ling. Rahmat. Shunisiga rahmat. To'ppa to'g'ri. 7 yoqadimi? Qaysi raqam yoqadi sizga? Shaxsan menga 6 yoqadi. Yo, 7 yaxshi, 7 ham yaxshi, chiroyli. Sizga qaysi yoqadi? Bilmayman, 5 yoqadi. 5 yo'qan. Doim ishim 5 bo'lsin deysizlar. Iloyim bo'lsin. Alisher Ismoilov sizga 10 ball berdi. Salomat bo'ling. Rahmat. Doston Karmoningiz bormi demoqda Nelli. Endi ha deb o'sha birta gapni qaytarib olish odam nimasi yetadi-yu. Lekin meni hayotdagi bitta armonim shu onam. Yoshligimdan onasiz qolganligimga juda ham ko'p siqilaman haqiqatan. Hozir onangiz hayot bo'lganda unga nimalar degan bo'lardingiz? Ayni shu damlar. Gapim ko'p edi. Jasur gapim ko'p. Onamga gapim ko'p, to'g'risi. Hozirgacha qabristonga borib onam bilan gaplashib kelaman bir xillarda. Haqiqatan bu muxlislarimizni yoki hozirgi bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizni menga nisbatan rahmlari kelsin, menga yaxshiroq baho qo'yishsin degan maqsadda emas. Bu haqiqat. Bu haqiqat. Bir xillarda shunaqa vaqtlar bo'lib qoladiki, har doim ham hozir ettingiz ishingiz 5 bo'lsin dedingiz, siz ham ishingiz 5 bo'lsin, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin sizga ham. Bizani uchrashtirib olsin mana yurtdoshlarimiz bilan, rahmat sizga ham. Lekin har doim ham ayniqsa erkak kishini hadib ham yo'lingiz tekis ketavermaydi. O'nqir-cho'nqirdan iborat hayot. Shuning uchun shunaqa bir vaqtlar bo'lib qoladiki, rosa onam bilan gaplashgim keladi. Otamni mag'rurlanib gapiraman Rustam Ubaydullayev deb dedim. Hozir ham deyman, lekin ota bilan o'g'il farzand gaplashishi sal qiyinroq bo'lar ekan. Ota baribir qanaqadir bilmayman. Ya qo'ysang-chi, deb beradigan odatda baribir erkak kishida. Ayol kishi bo'lsa baribir bolam deydi. Shuning uchun rosa onam bilan gaplashgim keladi. Onangiz ismlari? Onam ismlari Mamura. Endi joylar jannatda bo'lsin deb tilak bildiramiz. Demak, o'zi zo'r bola dedi maqtaman Izzat Ali Ibrohimov. Rahmat aka. O'sha tangali bolalardagi filmda necha yoshda bo'lgansiz Baxtasizbek? Tangali bolalar filmida 6 yoshda bo'lganman. O'sha film 1 yil davomida olingan, suratga tushirilgan va dublyaj ishlari bilan birgalikda, montaj ishlari bilan birgalikda 1 yil davomida suratga olingan va tayyorgarchilik jarayonlari ketgan. 89-yilda olingan bo'lsa 90-yil bo'lib yozib chiqarilgan. Aynan o'sha paytda men birinchi sinfga chiqqanman. Shunday, Farrux Ahmedov yozmoqda. Sog'inib o'tadi umrim, super qo'shiq. O'sha qo'shiqqa 12 ball demoqda. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Shunday. U qaysi qo'shig'ida sog'inib o'tadi? Sog'inib o'tadi umrim. Shu qo'shiq. Yo'q, ko'tarmayapsiz. Nimaga? Demak, bu ham jonli ijroda kam kuylashingizning. Yo'q, endimas. Prosta boy o'ziz aytdingiz-ku, odamlar ko'p savol beradi. Qisqa-qisqa noboda so'rab qolishsa, qisqa-qisqa aytib beradi. Yaxshi vaziyatda yaxshi chiqdingiz. Ahmedjonov Nodir, assalomu alaykum Doston aka va Jasur aka. Savolim Doston akaga, shu ikki ijodkordan qaysi birini san'ati kuchli nima deb o'ylaysiz? Jahongir Otajonov yoki Botir Qodirov demoqda Nodir. Men Botir Qodirovga ovoz bergan bo'lardim. Aha. Botir Qodirov bilmayman. Anaqada Insta bilan o'qiganmiz Botir Qodirov bilan o'rtog'im. O'shani uchun. Tengdoshim. O'shani uchun. O'shani uchun. Yo, o'zi qo'shig'ini ham yaxshi aytadi. Mening uchun Botir Qodirovni qo'shiqlari tushunarliroq. Tushunarliroq. Aha. Butunroq. Qaysi qo'shig'ini sevib tingiz? Masalan, zerikmaysiz tinglashni. Kecha kim edim u? Bugun kim bo'ldim degan
qo'shig'i tegida juda ham zo'r ma'no bor va yaxshi chiroyli qo'shiq bo'lgan. Nima bu qo'shiqning asl muallifi Botir Qodirov. Botir Qodirov. Botir Qodirov qo'shig'i. Chiroyli. Demak, o'qidik. Javobingizga rahmat yo'llamoqda. Azizbek, Doston aka Amerikadan ekanlik salom. Ijodingizga omad demoqda Asomiddan. O'zbekistondan salom sizlarga. Gap yo'q aka sizga demoqda Otabek. Rahmat. Demak, bu tarafni tez-tez eshitmasin. Gap yo'q ijodingga, o'zingga degan gaplarni. Yo, ancha uni ko'p eshitmayman. Hozir endi yozishayotgan bo'lsa keladi. Men o'zimga qaratdim. Eshitib turaman. Jakob emas. Ko'pmas ekan bor. Bir-bir eshitib turasiz. To'g'rimi? Eshitib turaman. Demak, Alisher Ismoilov MTV da bir yozdi, lekin davomi yo'q. Nimaga MTV'ga shama qilmoqda? Biz buni to'liqroq yozganda bilib olamiz. Ijtimoiy tarmoqlardan qay darajada foydalanasiz? Yaxshi foydalanaman. Endi qay darajada foydalanaman? Instagramga ko'p kiraman. Va Telegramga. Nimaga kirasiz, sir bo'lmasa? Rasm qo'yaman va hozirgi kunda bo'layotgan ishlar, sizni saytingizda qo'yilayotgan yangiliklar, nima bo'yapti, qatti yuribdi, san'atkorlar nima qilyapti, hozirgi kunda shunaqa bo'lib qoldi-yu o'zi, hamma internet bilan bog'liq bo'lib qoldi. Kim qatti yurganini bilasiz, kim qayerga to'yga ketyapti, kim qayerda tadbirda yuribdi, davlat tadbirida, kim qayerda konsertga ketyapti. Misol uchun mana kuni kechami bugun ertalab ko'rdimmi? Sardor Rahimxon, biz Moskva tarafga ketdik. O'shandan bildim ketganini o'rtog'im o'shatga. Mashinaqa de endi. Tushunarli. Qaysi birining san'atsiz uchun kuchli, Sardor Rahimxonnikimi yoki Ulug'bek Rahmatullayevniki? Menga ikkala u ham bir, nimagaki ikkala u ham o'rtog'im. Biz tengdoshmiz, Sardor. Shuning uchun ham haqiqatni ayta olmaysiz. Sardor Rahimxon. Buni dili og'rib qolmasin deysiz, bunikisi og'rib qolmasin deb haqiqatni ayta olmaysiz. Shunaqa. Tushunarli, lekin men bilaman sizni javobingizni. Qanaqadir sezyapman hozir kimni aytishingizni. Men ichimda qolaman. Uni o'zingiz yetarsiz kedi. Qachon yangi tarvini chiqad Doston aka demoqda Nodar? Mana yangi yilga. Yangi yil nimasiga o'sha televizion versiyalariga yangi qo'shiq beryapmiz. Tushunarli. Og'abek Sobirovning san'atiga e'tiboringiz demoqda Azizbek. Og'abek Sobirov san'atlarni juda ham hurmat qilaman. Ovoz gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shiqlarga gap yo'q. Xo'p, endi shu Og'abek Sobirov haqidagi bir narsani aytib ketmoqchiman, bir bo'lgan voqeani. Og'abek Sobirov hali kinoda o'ynaganini bilasizlar azizlar. U hayotlardan olingan narsa. Kenayimizni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Kenayim o'tib qolgan ekanlar o'sha paytda kasal bo'lib. Aynan o'sha vaqtda hozirgi gapirib o'tgan gapimiz haligi sog'inib o'tadi umrim qo'shig'i endi chiqqan payt ekan. O'sha paytda kelayim kasal bo'lib bu olamdan o'tgan paytlar ekan. Aynan shu qo'shig'ini eshitib bir kuni menga kelib Og'abek Sobirov shunda ustoz san'atkor masalan bizdan ancha yoshlari katta. Bir tarafdan xursand ham bo'lganman. Bir tarafdan rahmat ham kelgan. Mashi Kenayning o'tgan paytda shu qo'shiq chiqib hit darajasiga yetuvdi. Haqiqatda Kenayni sog'inaman shu ashulani eshitib. Mana shu telefonimda ringtongida turibdi. Ovozini qilib qo'yib qo'yganman. Telefonlar jiringlasa, sog'inib o'tadi umrim bo'lar ekan. Men bundan juda ham xursandman va boshim osmonga yetgan chunki. Mani ham kichkinagina o'sha ijodimni hurmat qilib, yaxshi ko'rib tinglaganlardan xursandman, rahmat. Yaxshigina bog'liqlik bor ekan, qarang, ijodlaringizdan, Og'abek Sobirov bilan. Shunaqa. Doston aka, tangalik bolalardagi Zokir aka, ya'ni shoir akamiz hozir qaysi sohada ishlaydilar, demoqda Nodar? UzGaz Oil degan haligi benzin shoxobchasida. Mana mana shu Yunusobodda shu 5-chi shifoxonadan shuna qayilganingizda UzGaz Oil bor. O'sha UzGaz Oilni aynan xo'jayini bo'lib ishlaydi. Endi qaranglar, yana bitta narsani aytib beray. 25 yil to'lganida kinoyaga, kinoyimizga 25 yil to'lganda shuna o'sha shoxobchaga xizmatdan qaytayotganda kechqurun 11 da kirdim. To'g'ri, yoz payti edi. Oq ko'ynak, yangi kalta, galstukda, bejikla turibdi. Bir akamiz turibdilar. Bo'ylari baland, semiz, bitta kishi endi turibdi, to'g'rimda. Kelib to'xtadim, pulni berdim, paloncha quyib ber dedim. Xo'p dedi. To'g'rim degan odam kulib turibdi menga qarab.
Men o'yladim endi dostonman, men tanib qoldi de endi akamiz. Benzin kalogada ishlaydigan akamiz. Deb o'ylab qarab tursam, nima qildi? Aytdim, "Assalomu alaykum, yaxshimisiz?" Mashinada o'tirib tushmadim. Aha. U odam men tarafga yurdi. Yurdi, endi tushmasam bo'lmaydi, endi shu odam tanib qoldi meni, bir ko'rishib qo'y, endi balki muxlisimdir dedim. Endi bo'lib turadi-ku bizada endi. Shunda tushdim. "Assalomu alaykum, aka" desam, shuna bag'riga bosdi. "Ukam, yaxshimisan?" dedi. Aha. Rahmat dedim, sansirab gapiryapti qarasam. "Tanimading-a?" dedi. "Aka, uzr, tanimadim" dedim. "Ming bor uzr, qayerda ko'rishuvdik, aka?" desam, "Tangali bolalardagi Zokir akayimman-ku, ukam" dedilar-yu. Shunaqa kot endi yosh o'tyapti, 25 yil o'tib ketgan kinodan keyin 25 yil ko'rishmanman, Jasur. 25 yildan keyin shu benzin shoqobchasida ko'rib qolib, men aytdim, "Siz nima qilib yuribsiz bu yerda? Kotda bo'lib ketibsiz, kishi bo'lib ketibsiz, 5-6 ta farzandim bor." Yaxshi ham o'sha shoqobchaga kirganing. O'shani aytaman-da. Bo'lmasa yana 50 yildan keyin o'sha shoqobchadingiz. Shu yerda shoqobchani xo'jayinimman men, kelib turgan deb, o'shandan keyin telefonlarimizni almashib olib, bir ikki marta mehmonlarga ham taklif qildilar. Men bilan taklif qildim. Hozirgi kunda gaplashib turamiz. Tushunarli. Demak, ayrim paytda benzin tanqisi bo'lganda sizda tanqisi bo'lmas ekan. Tushunarli. Tanish bilish bor. Tanish bilish bor. Yozirdek bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi, rahmat. Doston aka, bunga javob berdingiz. Salom Doston aka, pasport qo'shig'ingiz, ya'ni biz tomonga qarab qo'y tarixini aytib bersangiz, oldindan rahmat va kuylab ham bersangiz demoqda Otabek Abdullayev. Aytib berib bo'ldimi? Mayli, yana bir marta kuylab beraveramiz. Endi biz tomonga bir qarab qo'y degan qo'shig'ini ayni muallifi O'zbekiston xalq hofizi, bizning dodamiz, ustozimiz, mani dadamlar doira chaladilar. Shu Faxriddin aka Umarov, marhum hofiz Faxriddin aka Umarov bilan birgalikda 45 yil davomida yo'llarda jo'rnapas bo'lib doira chalib yurganlar. Bizga ham ustoz ham doda deb bo'lib qolganlar. Faxriddin Umarovni qo'shiqlari bu. Biz tomonga bir qarab qo'y. O'sha yoshligimizda bizni uylarimizga kelib mehmonlar bo'lib yurishganda, dadamgina o'sha Faxriddin Umarov O'zbekiston xalq hofiz bilan birgalikda konsertlar berishganda biz parda ortida qarab turardik va shu qo'shig'iga o'sha yoshli paytimda nimagadir tilim chiqayotgan paytda shu mehrim tushib qolgan ekan. Biz tomonga bir qarab qo'y deb aytib yurar ekanmi? Va shuni Faxriddin Umarovdan so'rab ijro etganmiz. Va shu endi hozirgi kunda endi Doston Umarov qo'shig'i bo'lib ketgan u yoshlarimiz ichida, lekin ayni o'zi Faxriddin Umarov xalq hofizimizni, ustozimizni, dodamizni qo'shuvlar. Aha. Qanday deb bishinga? Yana ya. Seni yayratar diyorum, sadag'ang bo'lay nigorim, qarashing mani madorim, biz tomonga bir qarab qo'y, biz tomonga bir qarab qo'y, qarab qo'yveringlar biz tomonga. Rahmat. Anvarjon aka yozmoqda. Assalomu alaykum, Belarusiyadan andijonlik bolalardan biz tomonga ham bir qarab qo'ying demoqda. Sizlar ham biz tomonga qarab qo'yaveringlar. Ishonavering. Ishonavering. Andijonlik yigitlar, salomat bo'linglar. Davronovich yozmoqda. Hozir qaysi bastakor bilan ishlamoqdasiz? Hozirgi kunda ko'proq Iqbol Muhammad bilan. Iqbol Muhammad bilan ko'proq ishlaymiz. Iqbol Muhammad ijodda nima topdingiz? Juda ham ko'p hit qo'shiqlarimni yozganman. Senga shaydoman. Yuragim bo'mbo'sh, nozikkina nozli yor, aqlimni olar husni jamoli degan qo'shig'im. Juda ham ko'p qo'shiqlar yozib berganlar. Yaxshi. Doston aka, ovoz o'zgaradigan, ya'ni balog'atga o'tadigan paytda onajoningiz rahmatligiga atab ashula aytib qo'ygan ekansiz. Shunda ovozingizni buzib qo'ygan siz deb eshitganman. Shu qanchalik haqiqat va o'sha tarona oxiriga yetib qolmaganmi? Yo'q, oxiriga yetib qolmagan. U ovoz buzilmagan. Qamoqdan nodir. U juda ham ovjilari baland qo'shiq edi. Ona haqida qo'shiq yozayotganimizda juda ham ovjilari baland qo'shiq edi. U qo'shiqni oxirigacha yetkazib eta olmaganman. Ovozimni buzib qo'ymaganman. Shu ovozi buzilmasin deb tog'alarim, o'sha Doniy Ilyosov yozgan qo'shiqlari to'xtatishgan. Bo'ldi, sen aytma bu qo'shiqni hozir. Bo'lmaydi. Ovozing buzilib qoladi deb to'xtatishgan, lekin haqiqatan mana muxlis ekanlar qatador aytganimni eshitgan ekanlar. Bu haqiqat. Bu qo'shiqni tojikistonlik Abdurahim Olimov ham kuylaganlar. Aslida kimniki bu qo'shiq deb Otabek so'ramoqda. Aslida Faxriddin Umarov qo'shiqlari. Abdurahim Olimov ham kuylaganlar. Men ustozni umuman kamsitmoqchi emasman. Ustozni hurmat qilaman, juda ham yaxshi bilaman.
yaqindagina ham Ozodbek Nazarbekov bir osh berganlarida keldilar O'zbekistonga. O'shanda ham ko'rishdik. Oldilariga bordim. Ko'rishganimizda men aytdim: "Assalomu alaykum, biz tomonga bir qarab qo'ying" desam, biz tomonga bir qarab qo'y, yaxshimisan?" deb ko'rishdilar. Ularni juda ham hurmat qilaman. Lekin ustoz san'atkorimiz, o'sha marhum Hofiz Fahriddin aka Umarov bir gap aytganlar. Men umuman Abdurauf Oliyev ustozimizni men kamsitmoqchi emasman, yo boshqa demoqchi emasman. Yomon aytganlar, bu meni fikrim emas. Biz tomonga bir qarab qo'yib, buzmasdan aytgan xonanda Doston Obadlayev nevara shogirdim deb aytganlar. Nimagaki bu biz tomonga bir qarab qo'y deb aytilgan qo'shiq. Abdurauf Oliyev bu tomonga bir qarab qo'y deb aytganlar. U qo'shiq hit darajasiga yetgan gap bo'lishi mumkin emas, o'sha to'g'riladi. Hozirgi kungacha ham mana muxlislarimizni ozgina nimasi buzilib qolgan. "Aka, biz tomonga bir qarab qo'y, yetib bering" deb so'rashadi bir xil joylarda. U Abdurauf Oliyevni ko'proq eshitgan muxlislar. Biz tomonga bir qarab qo'y. Biz tomonga bir emas, bir qarab. Suhrob Baqardov yozmoqda. Lekin hozirgi taniqli rejissyorlar o'zbekimizning mashhur rejissyori Shuhrat Abbosovning umr uzoq kino seriallar ololmaydi. Endi unisiga men tilim ojiz. Unaqa rejissyorlarga aralasha olmayman, to'g'risini aytaman, chunki kino so'ng yaratilgan filmlardan qaysi birini sevib tomosha qildingiz? So'ng yaratilgan filmlardan Sotqin, Baron, yaxshi filmlar. Keyin ana filmni yaxshi ko'raman men. Nima? Janob hech kim bilan. Keyin yana qaysi edi? Haligi somsa sotadigan bo'ladi-yu, o'shani oti ismidan chiqib qoldi. Ulug'bek Qodirov somsa sotadigan. Ayub Shahobiddinov filmi. Dilnoza Kubayeva. Dilnoza Kubayeva boy qiz bo'ladi. O'sha filmni ham yaxshi ko'raman. Tushunarli. Nomi meni ham esimda yo'q ekan. Assalomu alaykum do'stlar, Baydullayev, Zamoqdan Nuriddin Ismoilov. Demak, Pittsburgdan, ya'ni yana Amerika Qo'shma Shtatlaridan sizlarga alangali salom. Doston aka, sizga savolim bor edi. Agar 3 xil imkoniyat berilganda, shu imkoniyatlardan foydalanib hayotingizda nimalarni o'zgartirgan yoki yangilik kiritgan bo'lar edingiz? Deb mana Ismoilov Pittsburgdan sizni tomosha qilib, shu savollarni yo'llatdi, shu savolni. 3 xil imkoniyat berildi. Bilmayman endi. 3 xil imkoniyat qanaqa imkoniyatli bo'lishi mumkin, misol uchun? Mayli, men sizga o'z fikrimcha aytaman. Ayting. Vaqtni orqaga qaytarish. Vaqtni orqaga qaytarganda o'sha onamga gapiradigan gaplarimni rosa gapirardim. Xo'sh, yana bitta imkoniyat berildi. Yana bitta imkoniyat. Hech ham qarmaysiz. Hech ham qarmasam, unda zo'r bo'lardi. Yo'q, Jasurbek. Qaza qovarardi, unda. Hech ham qarmaysiz. Masalan, 100 da ham hozirgidek. 100 da ham hozirgidek. Voy, mazza qilib ijod qilib, siz aziz muxlislarni xursand qilib yuraverdim mazza qilib. Tushunarli, yana 3-chi imkoniyat. 3-chi imkoniyat. Pulim rosa ko'p bo'lib ketsa, hammaga yordam bergan bo'lardim. Xursand bo'lardim bundan. Tushunarli. Qaysi boyning ijodiga, hayotiga havas qilasiz? Qaysi boy? Masalan, shunday boy insonlar borki, hayotdagi yaxshi amallari bilan ibrat bo'lyapti. Shunday boylar bor ziqna. Men mana shu birinchilarni nazarda tutdim. Shunday boylar haqida eshitganmisiz? Masalan, qo'li ochiq, saxiyligi ko'p boylar haqida. Yo'q, eshitganman. Endi lekin ularni aniq otlarini bilmayman va unaqa boylarni mana shu qilib, unaqa qilib, unaqa narsalarga uncha qiziqmayman. Siz nima qilardingiz 1 milliard dollaringiz bo'lganda? Aytmayman-ku, pulim ko'payib ketganda faqat yaxshilik qilgan bo'lardim. Masalan, deylik, mana 1 milliard dollaringiz bor, nimaga sarflaysiz? Savob ishlarni rosa ko'p qilgan bo'lardim. Bolalarimizga berardim. O'sha haliga nimaydi? O'zbekchasini men detdommi? O'sha mehribonlik. Mehribonlik uylariga berardim. Hammaga yaxshilik qilgan bo'lardim, qo'limdan kelgancha. Qo'lingizdan kelgancha. Lekin shunday deysiz, 1 milliard qo'lingizga tushsa, o'zingiz bilardingiz nima qilishni. O'zgarib qolamidim. Yulduzligiga chalinib qolib, keyin 1 milliardim bor mana, keladi-ku. Katta narsalarni orzu qilib, mayli. Xivaga mehmon bo'lib keling, kutaman iltimos deb telefon nomerini ham qoldirdi Alisher Ismoilov. Xivaga yaqinda bordik, lekin hali Bunyod Saidov o'g'il to'yiga. O'shanda bilmaymiz-da, bo'lmasa bir uchrashib kelar ekanmiz bir akamiz bilan. Nodir yozmoqda, yana xafa bo'lib qolmang.
ovozlaringiz yomon emas, ko'stemas ijodlaringizga xalqni ardog'idan qolmang ilohim demoqdaman. Salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Dilshod Erdonov yozmoqda. Do'stlar aka, sizga savolim, kinoaktyorlarni kimning kinolarini maroq bilan tomosha qilasiz? O'sha Adiz Rajabov, Ulug'bek Qodirov, keyin hozirgi kunda Javohir akam juda ham yaxshi o'ynayaptilar. Keyin hali Ubaydulla Oman. Yaxshi ko'raman. Qizlardan Dilnoz Kubayeva. Juda ham hurmat qilaman. Tushunarli. Oybek Yusuf yozmoqda. Assalomu alaykum. Insonlarning qaysi xislatlarini qadrlaysiz-u, qaysi xislatlardan bezgansiz? Yaxshi savol. Yolg'onchiligidan bezganman. Yolg'onchilikni yomon ko'raman. Mana shu yolg'onchilikdan juda bezganman. Mana shu yolg'on gapirgan insonlarni juda ham yoqtiraman. So'nggi marta o'zingiz qachon aldagansiz? Qachon yolg'on gapirgansiz? Mana hozir sizni aldab o'tiribman, aka. Rost gapirganingizmi? Rost gapirganimda yo, eslolmayman, lekin yolg'onni nimaga aralashtirish mumkin deb bilaman men hayotda. Masalan, shu oila parokanda bo'lib ketyapti, buzilib ketyapti, yoki kimdir bilan urushib qolganda sizga u to'g'risida yomon gap gapiryapti, bilib turibsiz siz, lekin unaqa gapirmadi, qo'yinglar deb bir-biri bilan kelishtirib qo'ysak, o'shanda yolg'on gapirsa bo'ladi deb o'ylayman men. Chunki u yaxshilikka. Va shunday ish qilgansan. Qilganman. Juda ham ko'p qilib turaman, kerak bo'lsa. Chunki o'sha odamlarni orasi buzilmasin, bir-biri bilan yaxshi bo'lsin. Odamlarda yaxshi nimani va'da berdim, ustidan chiqish chiqadigan insonlar. Lafzli insonlar. Lafzli insonlarni hurmat qilaman. Tushunarli. Madina Rizayeva Telba demoqdi o'sha filmni. To'ppa-to'g'ri. Madinaxon, rahmat kattakon. Telba filmi. Eslatib o'tmoqda. Sirojiddin Nuriddinov. Salom do'stlar aka. Salomat bo'ling, salom aka. Yaxshimisiz? Jasur Kamroyev haqida qanaqa qiziqroq voqeani bilasiz yoki eshitgansiz Sirojiddin? Juda ham ajoyib insonsizlar. Million sizni ham hazil qilib chiqdi. Umuman hazil va tanqidga qanday qaraysiz? Hazilga, tanqidga yaxshi qarayman. O'sha boy aytib o'tganimdek, marhum hofizimiz Fahriddin aka Umarov bizga juda ko'p o'g'itlar gapirib ketganlardi. Bitta gaplari bo'lardi. O'g'lim, sen hech qachon tanqiddan qo'rqmagan. Tanqid qilishyaptiki, o'sha hamma gapiradigan gap bor, o'sha mevali daraxtga tosh otiladi. Tanqid qilishyaptiki, demak sen hali insonlarga keraksan. Seni tanqid qilmasliklaridan, qimiy qo'yishlaridan qo'rq. O'shanda hech kimga kerak emas bo'lasan dedilar. O'shaning uchun million guruhi pastki har safar mana orasida bir narsa qo'shib, bir narsalar qilib ketadi, dizayn guruhi ham. Men umuman xafa bo'lmayman. Hamdan xursandman. Qo'shimcha reklamada tekin reklama. Ha, bizaga plusga o'ynaydi bu narsa. To'g'risini aytaman. Shunday. Sizga 100 yosh qo'shib berilsa, siz shu umrni kimga bergan bo'lardingiz, demoqda Akram Sharipov? Jasur Hamroyevga. Nimaga? Endi siz mana O'zbekistondagi san'atkorlarni bizdan uzoqlarda yurgan yurtdoshlarimiz bilan uchrashtirib turibsiz. Bizaku, mayli ketursak ham siz ko'proq uchrashtirib turasiz. Keyingi chiqqan san'atkorlarni ham. Shunday. Rahmat lekin shuncha. Salomat bo'ling. Ya qoyil. Assalomu alaykum do'stlar aka, shogird olmaysizmi demoqda Avaz. Avramiz. Endi hali o'zimizcha ko'p o'rganadigan narsalarimiz bor. Avramiz, nima olamiz? Abdulla Rajabov so'nggi paytlarda ko'rinmay qoldi. Abdulning ijodiy haqida nimalar deya olasiz, demoqda Bahodir Abdullayev? Abdulla Rajabov o'zini o'ziga yarasha dovushi bor, o'ziga yarasha ovozi bor. Menga juda ham yoqadi o'zini yo'nalishi. Men do'stim bo'lganligi uchun uni yoniga nima qo'pol qilib aytganda paxta qo'yib gapirmayapman. To'g'risini aytaman, menga ijodi yoqadi. U hali ijod qilish kerak. Endi oxirgi payt ko'rinmay qolganining sababini to'g'risini aytsam bilmayman. Nimagaligini. Yoshlikdan mashhur bo'lish yaxshimi yoki yomonmi? Masalan, yoshlik o'yin kulgi o'tib ketib qoladi yoshlikda. To'g'ri, o'yin kulgida ijod bilan o'tib ketadi, yoshlikning o'yin kulgilari armon bo'lib qoladi demoqchi ekanlik Akrom. To'ppa-to'g'ri. Gapingiz to'g'ri, ko'p narsadan kechish kerak bo'ldi. Lekin mana yomon bo'lmadi, Xudoga shukr, mana o'zimizga yarasha ozmi, ko'pmi, kammi, asgina bo'lsa ham muxlisimiz bor, o'zimizga o'zimni yo'limga bir ega san'atkor bo'lganimdan men xursandman. Yomon bo'lmadi-yu, mana Xudoga shukr. Lekin haqiqatan ham yoshlik o'tib ketdi. Faqat syomka, konsert, syomka jarayonlari, kino shu bilan o'tib ketdi.
Anwar Sultan yozmoqda, to'yga ketma-ket Ulug'bek bilan Sardor kirib keldi. Ulug'bek qo'li ko'ksidan salom berib, kulib kirib keldi. Sardor esa olamni buzadigan tansoqchilar oldinda yo'l ochib kelishdi. Hayotda ham shunaqami, do'st ekansiz. Kibir olamni buzadi qaraganda. Yani kibir olamni buzadi demoqda Anwar. Endi men uni to'yda qanaqa yurganini bilmayman, ochig'ini aytsam. Sardorni o'zini odamgarchilik sifatida jihatlarini hurmat qilaman. Ma, balkim menga qilmas shu ishlarni. Sizlarga balkim boshqacha ko'ringandir. Lekin misol uchun menga kelib tansoqchisi qochib turing demaydi-da endi men o'rtog'immi? Balkim boshqa odamlarga qilayotgandir endi men undan xabarim yo'q. Yana qaysi kasallaringiz tansoqchi bilan yuradi sir bo'lmasa? O'g'il bolalardan bilmayman lekin. Aha. Ayollardan? Endi ayol kishilarga kerak deb bilaman. Chunki endi to'y hashamda, tadbirlarda har xil odam bor, deb baribir. Ayol kishi bilan rasmga tushaman deydi, boshqa qilaman deydi, kelib turtmoqchi bo'ladi, bir narsa demoqchi bo'ladi. Yoki haqiqatda sevib qoladigan insonlar ham bor, masalan, to'g'rimi? Qiz bolasi san'atkor-ku endi baribir. Bu erkak kishi bo'lgandan keyin men shuni sevaman, bir kuni ko'rsam, shuni men bir xil joylarda eshitdimki, bir xil san'atkorlarimiz ashula etib turganda shunchalik yaxshi ko'rib ketganda, shu qizni hozir chiqib bitta o'paman yuzidan deganlarni ham eshitdim-da. Ana o'sha qiz bola san'atkorlarimizga baribir tansoqchi kerak yo'q toy deb turadigan odam bo'lsa, erkak san'atkorlarni ayollar o'qmoqchi bo'ladi. Fursa. Bu erkaklar kam bo'lib qolmaydi. Endi ayol kishiga u bizani nimamizda o'zbek yoni nimamizdan olib qaraganda uyat bo'ladi endi. Lekin ayrim ayol san'atkorlar juda ham istaydi shu holatlarni. Yo'q, men bilmayman, qayerdan bilaman. Men ayol xonandalar bilan ko'p o'rta olmasman, to'g'risi. Shunday. Ko'zlaringiz bu safar to'ylarni katta-katta ochib tursangiz, bunda voqealar guvoh ham bo'lasiz. Doston aka, ijodingizni yaxshi ko'ramiz. Ayol xonandalar bilan duet aytish rejangizda bormi? Yana qaysi ayol xonanda bilan duet aytgan bo'laringiz maqsad tillayev jamoliddan? Ha, boya aytib o'tdim, yana bir marta aytib o'tamiz akamiz uchun. Men Gulsanam Mamazoitovani juda ham qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Muxlisman desam mubolag'a bo'lmaydi, adashmagan bo'laman va Gulsanam Mamazoitova bilan etardim duet. Aha. Boya Gulsanamning qo'shig'ini aytib bera olmadingiz. Esingiz. Yo, endi sal. Xotiringiz band berdi. Ha, sal. Balkim hozir bitta yana urinib ko'rasiz. Gulsanamga bo'lgan hurmatingizni bitta ko'raylik. Yo, endi hozir bittada aytib bera olmayman-da. Misol uchun yonimda billa bo'lsa, billalashib aytib tashlashim mumkin. Aha, bu safar Gulsanam taklif etsak, sizni ham taklif etamiz. Yana bir marta streamga. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin. Xizmat etib berasiz. San'atni nimani yo'qotishdan qo'rqasiz, demoqda Akram Sharipov. Va san'atni shu narsani yo'qotsa, u san'atkor emas. U nimalar bo'lishi mumkin sanab bering. Ha, uchta narsami yana? Haligi okamizmi? Ha? Uchta nima bilan ji ko'p kelyapti-da, nimaydi? Uchta narsani yo'qotsa, uchta narsa qo'shib ketsa. Va bittasini ayting, asosiysini ayting. Xalqni yo'qotib qo'ysangiz bo'ldi. Eng muhimi. Azizlar, sizlar bo'lmasangiz, bizni san'atkorlarning ijodi ham, boshqasi ham mana jasurni o'tirishi ham bo'ldi men bilan billa. Men Jasur bilan birga o'tirishimiz, bu Jasurning loyihasi do'stimiz. Yoki o'sha hozir sanab o'tgan san'atkorlarimizning qo'shiqlari, shoirlarimizning she'rlari, yo bir bastakorlarimizning bastalagan qo'shiqlari qo'pol qilib aytganda bir teng, bir pul. Sizlar bo'lmasangiz, biz hech kim. Shuning uchun xalqimizning nazarida, avvalo o'zini nazaridan va xalqimizning nazaridan hech qachon qo'ymasin. Shu gaplaringizni olqishlamoqda insonlar. Barakunday beringlar. Rahmat. Endi zo'r degani bor. Demak, zo'r fikr bildirdingiz. Ular vatanmayapti hali ham mana. Rahmat. Hali ham davom etyapti. Rahmat. Oilangiz haqida gapirdingiz. Sportdan qalaysiz demoqda Shoh Ahmedov. Menimcha hech sportga o'xshingiz yo'q. Yo, sportdan yomonman men, Jasurmi? Ha, gimnastikalarga boraman. Qoyil. Saltolar qila olaman. Ikkita uchta salto qila olaman. To'rtta demadingiz. Yo, to'rtta emas, uchta. Hozir mashdan chiqib turib, uyimga ham salto qilib ketishim mumkin. Prosta o'zimni bosib turibman hozir, ozgina. Albatta hazil. Yo'q, ikkita uchtagacha salto qila olaman. Qayerda qilasiz? Oxirgi marta qachon qildingiz salto? Mana zallarda qilaman. Gimnastika zallarida qilaman. Qo'ysangiz-chi, zalga qachon bordingiz? Qo'y. Siz suratini ham qo'ymagansiz. Bu vaqtda ochib ko'rsatib beraman. Xolis, yo men ko'p surat qo'ymayman o'zingiz, Jasur. Keyin bitta narsa bordi, men mana hozir yana bitta gapni gapirib o'tmoqchiman. San'atkorlar qattadir o'tirganini
یا بر آقایت یواد کردن خوی شرط مزد بولی ما یا بر سپورت بلند شغل نواد کردن او خلق مزگه قضاو مزد مرم چه تو را این بیتی که خویسه بولنده لیکن خواهد بم حق بازه او جانو خوی ورش او مرم چه ناطور سنتکار سنتکار که خلق نمگه قضاقه ایجاده که قضاقه اونه قواد کردن اوشه یعنی خوشقلارم یا ستودیه که بارگرم یعنی خوشق ایتیت کردن اوشه نسی که قضاقه بولده اوشه یعنی خوشو یازواد کردن اینه بر لوخصن قوی یا بر کلیپ آلدیم اوشن لوخصن قوی ستودیه ده خوشق ایتیب سمم اوشه میکرفون نالده رسم گه چوشه قوی یا دوست لاریم بلن بر اوتر بسمم مثال چون باشقه بر کنه قدر ایجاد ایجاد نه خویسه منم چه یخشرا بولده بودی من فکرم بو من فکرم یخش فکرم قوی از گاه خطر برخلار ده اکرام شریف یازماده یخش انسان چون تنساق چکرک ایماز اکیانم اکرام ترکیه دا سیزگه حمید اکیدیر و سلام یولم اخت ایجادلار ایز آمد لرد سلام ازگره حمید مدینه رزایبه تصور کلین کلینگیزدن یترلی مبلغ بار بیزنس نه قیصا خست که اتگین بولردینگیز شو سرمایه اینگیزدن بیزنس سیز هم ریستران چرمان اینگیز؟ یا من ریستران اون چی ترین که چیخده بیزنس ها خسته ده شون چنان کوب ریستران لر ایشین اون اولمستن نماید یا پلپ هم که اتماخده حالا آتانو تنک مستن تو تو ارزنیت بیریم خوش سرمایه هم باگه شو سیرگلی طرف ده بیت کفه اچکم با دستان نگه یا اما آتیو کفه بونگه بولده خاضر منه اون یل چه بولده اون یل آدم باگه ایش خلاص کلام به سنت کارمزمه عموما تام نامه اونه که نرسنه اون چه بلمیمزمه اون چه مز عموما بلمیمز بز ویرگه بار میمز خبته ده برمت ده بارو خوال آلمز قلی بوات سوده چه آکه سوده جوده پس دورد بر خبته ده که این بارمه آکه سوده جوده پس دورد شو پقط اونگه مونگه پول کشلتمز هیچ بر کلشتن دریک یوق فقط چکم چکم آخر خلاص اوشه ماشین چه تکرگن سرمایه نه مونچه سگه حالی دکان یانده دکانیم بارید ده دکان کفه شده ساتو بارلده بولده شو منم قتل دیک اوشه نیو چون حاضر سرمایه هم بوسه هم هیچ کچه هم منقه نرسه خوش میمن فقط سیفت تورم یا سیفت تورمیده اینده ایجادم گه تکم بولردم ده ارتشه سندمدر کلش گره سیفت قویست بلگن آدم گه بیرشم بکن بلگن بلگن اشانگن آدمم بسه من مثال چون اوکی من ماشین هستن مثال چون ماشین پیالان آسم برسم گه آسم شونه اکسم گه ساتا آلمه شونه پول بیرد توسیز من ده پولم یو دسه مثال چون شو باله یم انا قسم میده فایده لنسن دیگه مقصد ده شو سرمایه من بیرشم بکن لیکن من اوزم کلامی من خورم لیکن مگه نرسن مقلم من کلام مزه قلب کوروان مزه مقتا گل چخره رحمت سلام میاده با خیرلی که چهار میلر ده مقتا رستم شایم کولو بیجادی نیزگ آمد همیشه یردکن نیگ اوز قلسن سیز نده با السلام علیکم دوستان و بدلت نیگ اشلرگه برک مالی تلی من ده مقتا نرگز اصفان با رحمت اینستاگرامی لرده سیلفی افجیگه چکتا جوده هم لیکن چکن چکن قصاب دوستار اینگز بار مده درشن قصاب دوستلار عجایب سوال آکلارم بار اینده قصاب دوستلاری من اشته قزدن اشته قزدن این کنجسن آگم بار اولنگن ایالم دیمک اکیت باجم بار میندن کت ده ارتنچ باجم قصاب برنچ تنشم شو باجم اسم لار غیرت و برچه آدم بار که بر گوشیمز شنو چون قصاب آکمز بار و دوستم بار بختیار و فرخات اکه شو یونسابات طرف لده فعالیت یورش شده و اوشتن من گوش ساتو بارم شو جواب لنیم بیرش کرده دیگه اسلام علی ازمات سلام علیکم خیرلی کش دوستان اکه یاشلگینگزده شیرمت یارمتلین بلبلچه خورده اوکیگلردن یاش خوشلر چقدر دیشده شو گبر راسمه یاشلیکی ده شیرم دیارم از اون بلبلچه خورده اوکی گلردن یاش خوشکشلر چقدر دیشد شو گبر راست من یا این دونه بلمیم من بلبلچه خوردن چکم بر خانندن تنم میمم من حاضر که کنده تنخ لیگ مثلا لیکن منم بلبلچه خورده از گینه بسیم شیرم دیارم از اون استازمز دیگه کنمز این ده اوزه بزدن کت ده پیش قدم سنتکارلن همه از اون استازم دیم بلم من شیرم دیگه استازمز دیله عمرلار اوزا بسن یقن دیم بزی کورسات اومز گیم میخمان بولیب کپ کت دیله جدیم عمرلار اوزا بسن لیکن بلبلچه خوردن چکن بر
xonandanim, hozirgi kundagi taniqli xonandani bilmayman. Men tomosha guruhida qatnashganman. Oybek Yusupov so'ramoqda, siz uchun omad va baxt o'rtasidagi farq qanday? Erkak uchun, umuman o'zingiz uchun qaysi biri muhim? Ikkalasi ham mujassamlashdi, menimcha yaxshi bo'ladi. Bunisi alohida, bunisi alohida bo'lsa g'alati bo'lmaydimi? Ikkalasi ham birga bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Men nazarimda bu ikkalasi tanganing ikki tomoni. Ha, shunaqa bo'ladi menimcha. Do'ston, gap yo'q, Instagramda hammaning tomi ketmoqda, ovqatlarini qayerdan, nima yemoqda, jinnilik. Mana shu fikrdaman. Va hech qachon ayol kishiga yozilmaganman. Nimaga kerak? Ko'z zinosini o'zimga ko'paytirishni maqtanlar so'zlar. Yafiyo. Akram Sharipov jonli ijroqida gapirilyapti-yu, lekin amalda bo'lmayapti. Hozirgi san'atkorlar 2-3 soat jonli aytolmasa, bu qanaqa san'atkor? Siz nima deysiz? Hayronman shunga, aka. Siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Savol bera olaman o'zlariga. Siz necha soat jonli ijroda kuylashingiz mumkin? 15 daqiqa, yarim soat, 1 soat, 40 minut, 1 soat. Endi bilmayman. 55 minut. Yo'q. 57. Jasur, endi bu joyiga qarabdi, ba'zi vaqtlar bo'lib qoladi. 1 soat ham, 2 soat ham ichki to'g'ri. Nima fonogramma hanuz trendda? Endi bu sizga tegishli savol emasda, bu hamma san'atkorlar hozir kuzatamiz, baribir. Trendda deganingiz modada deganingiz? Baribir trendda. Yo, endi Jasur, bitta narsa bordi. Bir xil joylar borki, o'sha misol uchun imkoniyati bor, jonli ijro etishga imkoniyati bor insonlarni ham o'sha musiqani kuchaytirgichlar aynan o'sha narsani chiqarib bera olmaganligi sabab fonogramma ichki to'g'ri keladi. Chunki nimaga faqat musiqani yoki umuman ovozni chiqarib bera olmaydiganlarda, ya'ni o'sha ovoz kuchaytirgichlarda deb o'ylaysizlar? Nimaga bahonani faqat o'shlarga yuklaysiz? Yo'q, bu haqiqat bo'lgani uchun bahona emas bu. Demak, sizningcha yaxshi ovoz kuchaytirgichlar yo'q bizda? Yo'q, bor. Men aytamanku, o'sha bor joyda aytiladi. Imkoniyati borlar. O'sha jonliga imkoniyati borlar aytaveradi. Sir bo'lmasa, qaysi ham kasblaringiz to'ylarda jonli kuylaydi? Faqat jonli kuylaydi, 100%. Faqat jonli kuylaydigan xos kam? Yo, kam, o'shalar kim? Masalan, o'zingiz ko'zingizdan ko'rgansiz, jonli aytib ketdi. 100% baribir bilasiz-ku. Endi xalq bilmasligi 100% aytadigani yo'q hozir. 100% aytadigani yo'q. Har doim aytadigani yo'q, lekin o'sha san'atkorlarning imkoniyati bor san'atkorlar ham fonogramma aytadi. Tushunarli. Haqiqatni gapirdingiz. Men qassobman demoqda Alisher Ismoilov. Ha. Salomat bo'ling. Bizdan so'yib tashlamasangiz bo'ldi ish qilib. Menimcha bular faqat qoramonlarni so'yishadi. Sport sohasida hech o'zingizni sinab ko'rganmisiz? Qaysi sport turini yaxshi ko'rasam o'tdi shaha? Yana o'sha savol takrorlanadi. Sport turidan boksni yaxshi ko'raman, tomosha qilish. Qaysi bokschiga muxlissiz? Hasanboy Do'smatovga. Jahlim chiqdi oxirgi marta yutqizib qo'yganiga. To'g'risi, yutgan edi o'zi, haliga nimalar nimaydi? Anaqalari sekundantlar bir narsalar, noto'g'ri bir narsalar berib tashlashdi, xullas yutqizdi deyishdi-yu, lekin men uchun Hasanboy Do'smatov yutgan edi. Hasanboy Do'smatovga omad tilayman. Ukamiz. Qaysi yomon odatingizdan voz kecha olmaysiz demoqda modelni? Qaysi yomon odatimdan voz kecha olmayman? Bilmayman. Mana shu boy boshida aytib o'tdim-ku, sal jahlim tezroq. Lov etib yonib, lov etib o'chadigan odatim bor. O'shan voz kecha olmayman emas, o'shan to'g'irlamayapman. Lekin harakat qilaman. Harakat qilmayapsiz. Tushunarli. Azlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari ayni paytda Facebook Live. Uchrashdik, suhbatdoshimiz Doston Ubaydullayev bo'ldi. Hamkorlarimiz bu Costex brendi, Wedding Republic hamda Mubin Tour sayyohlik agentligi va ayni paytda real uchrashuv manzilimiz Sarbon Art Gallery edi. Sizga tashakkurlar bildiramiz. Shurinda final savolim bor. Bolaligimizdan taniganimiz, bolaligidan mashhur bo'lgan Doston Ubaydullayevning ichki dunyosida nimalar ko'rinadi bugungi kunda? Mana hozir siyratingizga nazar tashlasangiz, unda nimalar ko'rinadi? Unda nimalar ko'rinadi? Sizga nimalar ko'rinmayapti endi? Men o'zimga qarasam, ko'zni olib qarashim kerak bo'ladi-da yuzimga. Siz ko'rsangiz, ichingizga nazar tashlang. Iymoningizni mustahkamlay oldingizmi? O'sha yoshligidan mashhur bo'lgan xonandani
katta bo'lganligi ko'rinadi mening nazarimda. U qay darajada ulg'aya oldi? U qalb mukammalligiga erisha oldimi? Menimcha ha. E'tiqodingizni mustahkamlay oldingizmi? Xudoga shukr. Mustahkamlashdi. Mustahkam desam mubolag'a qilmagan bo'laman. Bizni tomosha qilib turgan vatandoshlarimizga o'sha saqallangan, e'tiqodi mustahkamlangan qalbdan nimalar yo'llanishi mumkin ayni paytda? Avvalo hamma shu bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizga jasur do'stimiz aytganlaridek qaysi yer sharini qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar hammangizga sog'lik salomatlik tilayman. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, nimaki o'ylagan bo'lsangiz niyatingizga erishinglar. Alloh nazardan qo'ymasin hech qaysinimizni. Uzoqlarda yurgan yurtdoshlarimizga tezroq uyingizga qaytishingizni tilakdoshiman. O'ylagan ishingiz doimo amalga oshaversin. Sog'lik